Men hozirgina advokat Umid Davletov bilan va Sergey Mayorov bilan gaplashdim. Ukam G'ayrat Bobojonov bilan gaplashdim. Ular 16-may kuni O'zbekiston Oliy sudida demak meni va ukalarimni uylarini tortib olinish qarorlarini bekor qilgan sud majlisidan menga telefon qilishdi. Demak, Akmal Murodov va yana ikkita sudya qatnashgan bu mahkamada ochiq bo'lgan bu mahkama va bu mahkama o'sha Bobojonovlarni uylarini tortib olish qarori noto'g'ri bo'lgan deb boshqa quyi mahkama qarorlarini bekor qilgan. Va G'ayrat Bobojonov, ya'ni ukamni va advokatlarni aytishicha, O'zbekiston prokuraturasi vakili bu qarorni qo'llab-quvvatlagan. Изначально было понятно, и об этом неоднократно было сказано и адвокатами, в том числе, что это было решение незаконное о признании этих домов бесхозяйными. Мое убеждение, что есть некие силы, которые заинтересованы в том, чтобы эти дома были признаны бесхозяйными, что несправедливо и незаконно. O'zbekistondagi mahalliy mulozimlarni o'sha tashabbusi bilan o'sha bizani yozgan maqolalarimiz yoqmasdan o'sha narsa bo'lganligini ular qaysidir shaklda e'tirof qilishgan va pastki quyi sudyalarni qarorlarini bekor qilishgan va shu tariqa bir yildan ortiq cho'zilgan jarayon yakuniga yetdi bu Oliy sud qarori va undan yuqorida boshqa nima yo'q, ya'ni asosiy o'sha qaror. Demak, O'zbekistondagi Simay advokatlik firmasi harakatlar bilan 6 va 7tadan ortiq sud jarayoni bo'lib o'tdi va oxirida o'sha Oliy sud bu narsada jurnalistlar foydasiga hukm chiqardi.